Дом avtomatika, do'stlar, bu mana shu ko'rib turgan kichkinagina narsa butun boshli uylarni mana shu narsani o'zi to'g'rilab isitib beradi. Buni zo'r tomoni, do'stlar, настройка sini shuni qilasiz, mana shu ekrandan suvingizni qancha gradus qaynayapti, chiqishi qancha bo'lyapti, qanchada qizitib beryapti, qancha расход qilyapti, mana shuni o'zi ham yoqda hisob kitob qilib beradi, do'stlar. Oddiygina kichkinagina narsa butun boshli uyda регулировка qilib beradi, do'stlar. Buni zo'r tomoni, do'stlar, xohlasang Wi-Fi ham bo'ladi, uylarni любой dunyoda chekkasidan turib любой xonalarni, xohlasang bitta xonani ham, xohlasang 10 ta xonani ham регулировка qilib turib isitalar ham bo'laveradi, do'stlar. Nur котёл ni yangiliklar bo'libdi 2026-yilda. Eng asosiysi, do'stlar, xohlasang bu miya orqali, xohlasang karbonlikdan, xohlasang, do'stlar, bir kundan boshlab turib 3 kungacha свет bilan ta'minlaydigan qora quti yangilarimiz bor ekan, do'stlar. Eng asosiy yana bitta yangilik: 10-yanvargacha 111 dollarlik chegirma narxlar. Undan ham yana bitta zo'r bonusi: har juma kuni 50 dollardan chegirma narxlarda qilib berishar ekan, do'stlar. Любой ni oladigan bo'lsangiz, do'stlar, kimga shunaqa Nur котёл lardan kerak bo'ladigan bo'lsa, pastda nomerlar qoldiring, aloqaga chiqib, soqqani bosib olib, chiroyli narxlarda kelishilgan holatda qilib berishadi.